1000 so'mdan aka dollar. Iltimos sizlardan, aka dollar. Bir marta viu viu dedi, to'xtadi. Ikkinchi marta viu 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 dedida, pax dedida, var. Mana bitta taraga kulyapman. To'ysan, man po'xim, shundan bo'lsa to'ysan. Sinmadi. Suv ob hayot. Karantin qonun qoidalariga rioya qilib, sizlarga karantin. Voy, haromdan bo'lgali o'shancha qilganimni ko'tingga. Mani har bitta mush otishim pul mana. Jo'q, 100 dollar. Fazila, managacha ke, hey, managacha ke, o'lib qolsang ham. Mag'firatxon, tanishsak bo'ladimi? Nimaga kulyapsiz? Sizga bitta savol. Sizga qanaqa qizlar yoqadi? Вкус ingizdagi qizlar qanaqa? Ye. Zo'r savol bo'ldi-ku. Endi men вкус imdagi qizni aytadigan bo'lsam, semiz bo'lsa-da.